Cuma namazı tertibini sana vereyim. Sen adam kayacağını unuttun. Öyle, yaşı var ya sizde gelin. Anı uykuladın. Umumi ne işte böyle düşündü? Etraf edirken şu taraflar koyup, biz şunlardan birini ait yapmışız. Hop, halsına koyalımız. Panadaşları Şerzat'a. Bu savalımızda doğru cevap taba alır mısın? Koşulama, yetti. Yetti. Koşulmayın, ne oldu? Unuttu. Şu cevapta kalasınız mı? An'anaviy va non-an'anaviy ta'lim kitobi sotuvda. Ushbu o'quv qo'llanmada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ta'lim berish usullari, diniy ta'limda madrasa muallimlarining faoliyatlari, umumiy pedagogika, ta'lim usullarining mohiyati va tadrijiy bosqichlari, pedagogik texnologiyalar, interfaol metodlarga taalluqli ma'lumotlar o'rin olgan. Ta'lim beruvchi va ta'lim oluvchilar uchun samarali qo'llanma. Ilm nurdir. İslam nurdir. Bu nur hayotimizni ham, qalbimizni ham munavvar qiladi. Nurga talpinish, unga intilish faqatgina ojiz parvonalarni kuydirishi mumkin, ammo inson bu borada ojiz qilib yaratilmagan. Shu bois ma'rifatga qancha tashna bo'lsak, tashnaligimiz yanada ortaveradi. Bu yo'lda to'xtash aslo mumkin emas. Assalomu alaykum Azon TV muxlislari, yo'lovchi ko'rsatuvining ixlosmandlari. Ilm yo'lida safarga otlangan yo'lovchi ko'rsatuvi bugungi dasturni Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti atrofida tasvirga oladi. Biz boshladik. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bu Azon TV yo'lovchi dasturi 4 savolimiz bor. Yetsanglar savolimiz bor. Xo'p, birinchi savol juma namozi tartibini sanab bering. 3 qismdan iborat. Ya'ni 4 rakat, o'rtada 2 rakat farz. Boshi va oxiri 4 rakat sunnatdan iborat. Subhanalloh, to'g'ri javob bo'ldi. Tabriklayman. 4 rakat. Sunnat, kirakat farz, 4 rakat sunnat. Subhanalloh. Kirakat farz, 4 rakat sunnat. Oxirida yana 4 rakat sunnat, ha? Subhanalloh. To'g'ri javob topdik. 4 rakat sunnat o'qiladi. 2 rakat farz, 2 rakat sunnat. 2 rakat. Yo'q. Oxirida yana 2 rakat farz. Demak, 4 rakat sunnat, 2 rakat farz va yana 4 rakat sunnat. 4 rakat sunnat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Azon TV yo'lovchi dasturi 4 savolimiz bor, 3 savolimiz bor. Birinchi savol. Juma namozi tartibini aytib bering. 2 rakat sunnat, 4 rakat farz bo'lish kerak. Bo'ldim. 4 rakat sunnat. Yo'q. 4 rakat, 2 rakat farz, 4 rakat sunnat. Barakalla. To'g'ri javob berdingiz. Hozir endi unchalik bilinmasa, 2 rakat sunnat, 2 rakat farz bo'lish kerak. Yani bilmadim. Afsus adashdingiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ozgina vaqt ajratsak maylimi? 4 ta savolimiz bor. Xo'p, birinchi savol. Juma namozi tartibini aytib bering. Bo'zak stansiyada. Xo'p. 4 rakat sunnat, 2 rakat farz, 4 rakat sunnat. Subhanalloh. Barakalloh. 4 rakat sunnat. Rakat farz, 2 rakat sunnat. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Juma namozida 4 rakat sunnat, 2 rakat farz va yana 4 rakat sunnat. Subhanalloh. Javob to'liq va batafsil bo'ldi. Tabriklayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Siz yo'lovchi dasturini kuzatib turasizmi? Kuzatib turaman. To'g'risini aytsam, o'zim Birlashgan Arab Amirligida istiqomat qilaman. Emiratda. Men YouTube'da ham sizlarni aniq sonini ko'rganman-da shu yerda. Hozir ko'zimga siz ko'rindinglar. Maşallah. Hop. Juma namozi tartibini aytib bering. Juma namozi tartibini. 4 rakat sunnat bilan boshlanib, 2 rakat farz. Subhanalloh. Va 4 rakat sunnat bilan tugatiladi. Maşallah. Birinchi savolga to'g'ri javob bo'ldi. Xo'p, birinchi 4 rakat sunnat o'qiyamiz, undan keyin 2 rakat farz, undan orqasi ham 4 rakat sunnat. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Juma namozi tartibini aytib bering. Juma namozi 2 rakat
4 rakat sunnat, 2 rakat farz, 4 rakat sunnat. Subhanalloh, javob to'g'ri bo'ldi. Juma namozi birinchi 4 rakat sunnat, 2 rakat farz, 4 rakat sunnat. Subhanalloh, javob to'g'ri bo'ldi. Juma namozi o'sha peshin namoz vaqti o'qiladi. Xo'p. 4 rakat sunnat, 2 rakat farz va yana 4 rakat sunnat. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Tabriklayman. Ikkinchi savolga o'tamiz. Ikkinchi savol. Qaysi onamiz roziyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Hadicha onamizmi? Hadicha onamizmi? Siz kim deb o'ylaysiz? Qaysi onamiz? Yana bitta variant bor. Onamiz, onamizlardan kimlar bor edi? Hadicha onamiz, Fatima onam. Kim? Oysha, Oysha onamiz. Oysha onamiz. Hadicha onamiz, Oysha onamiz. Qaysi birlari? Oysha onamiz. Ha, siz Oysha onamni tanidingiz. Oysha onamiz. Men Hadicha onam. Oysha onamiz 2220 ta hadis o'qigan. Javob to'g'ri bo'ldi. Oysha onamiz. Qaysi onamiz radhiyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Bilmaydi. Bo'lak, onalarimizni qaysi birlarini ismini aytamiz? Boshqa narsalar bilan band bo'lmasin. Xo'p, ishtirokchi rahmat. Qaysi onamiz roziyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Bilib bilsangiz. Ha. Bilmadingizmi? Javob yo'q. Oysha onamiz. Oysha onamiz. Javob to'g'ri bo'ldi. Qaysi onamiz roziyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Javob Oysha onamiz. Subhanalloh. Bilmadim. Oysha onamiz. Subhanalloh. O'rtog'ingiz to'g'ri javob topdi. Qaysi onamiz radhiyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning qizlari Oysha ibn Abu Bakr radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Bintu bo'lmaydimi? Bintu bo'ladi. Oysha bintu Abu Bakr. Subhanalloh. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Oysha onamizmi? Oysha onamiz. Oysha onamiz. Variantli yo'q. Subhanalloh. Oysha onamiz. Oysha onamiz. Javob to'g'ri bo'ldi. Yana tabriklayman sizni. Qaysi onamiz radhiyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Oysha onamiz. Oysha onamiz. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Oysha onamiz radhiyallohu anha. Subhanalloh. Oysha onamiz. Javob Oysha onamiz. Oysha onamiz. Javob to'g'ri bo'ldi. Qaysi onamiz radhiyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Eng ko'p hadis Oysha onamiz eng ko'p hadis bo'lib turganlar. Menimcha Oysha onamiz. Oysha onamiz. Subhanalloh, savolingiz ham to'g'ri javob bo'ldi. Shu savol. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Ya'ni qizlariga nisbat berilib o'sha Hafsaning otasi degan ma'noda Abu Hafs. Ha, deydi. Abu Hafs. Kimga tegishli deysan bu nom? Ha. Qaysi sahobalar? Xo'p, u kishi xalifa bo'lgan deydi. Xalifalardan birlari. Yo, Abu Bakr, Umar, keyin Ali. Yo, Ali kuyovlari bo'lgan. Kuyov xalif bo'lgan. Agar Abu Hafs. Abu Bakr bo'lsa kerak. Abu Bakr. Abu Bakr. Keyingiz. Kim? Umar. Abu Hafs. Umar roziyallohu anhu. Erkak kishining nimasi emasmi? Umar roziyallohu. Xo'p, Umar roziyallohu anhu. Siz javobni olamizmi? Ha. Xato bo'lsa, xafagarchilik yo'q. Yo'q, qabul qildim. Javob to'g'ri bo'ldi. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs. U kishiga nisbat berilgan laqablar, o'sha e'tiroflar ko'p. Manatlamam. Yo'q, manat yo'q. To'rtta xalifalardan birlari. Ali? Yo'q. Umar roziyallohu. Demak, u zotni qizlarining ismlari nima edi? Hafsa. Hafsa. Hafsa onamiz, eslamingiz. Hafsa onamiz. Demak, qizlari Abu Hafs, ya'ni Hafsaning otasi. Xo'p, bu savolga javobni qabul qilsin. Bo'ladi. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs. Ya'ni Hafsning otasi degani. U zotni laqablari e'tirof etilgan shu taraflari ko'p. Biz shulardan birini aytyapmiz. Abu Hafs, Hafsaning otasi. Uni bilmayman. Xalifalardan birlari. Xalifalarni bilasizmi? To'rt roshid xalifani. Yo'q.
Barakalla, yaxshi qatnashdingiz, yaxshi ishtirok etdingiz. Maktabdagi o'quvchilarga ham omad tilaymiz. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? So'lingizni qaytaroni. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs, ya'ni Hafsaning otasi. Demak, Hafsa onamizning otalari. So'lingizga sal qiynaldik. Hafsa onamiz. Faruq degan laqablari bor. Odil degan laqablari bor. Umar. Javob Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs. Abu Hafs. Ya'ni Hafsaning otasi degan ma'noda. Hafsa onamizni, demak, payg'ambarimiz alayhisolamning ayollari Hafsa onamizni otalari. O'sha kishiga nisbat berilgan. Abu Hafs. Oshanamiz kimning qizlari? Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Hazrat Abu Bakr Siddiq. Qizlar. Hafsa onamizchi. Hafsa onamiz ham Halid o'sha 4 rosh xalifalardan birining qizi. Umar radhiyallohu anhu. Javob? Umar radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Bu savolga alhamdulillah. Javob to'g'ri topildi. Uzat ham 4 rosh xalifalardan birlari. Usmon, Umar. Umar radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs. Abu Hafs. Abu Hafs kunyasi. Abu Hafs. Xalifalardan birlari. Abu Hafs. Ko'p eshitgan ulamolar hozir. Ishtirokchi rahmat, salomat bo'lasiz. Xo'p, yaxshi aytvoling. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Abu Hafs kunyasi. Xalifalardan birlari. Xalifa. 4 rosh xalifalardan birlari. Umar radhiyallohu anhu emas. Usmon radhiyallohu anhu emas. Nega aynan ular emas? Chunki Umar ibn Xattobni boshqa kunyalari bor edi. Ya'ni? Nima edi? O'sha boshqa kunyasini aytingchi. Umar al-Faruq kunyalarida Faruq. Yo'q, kunya emas, laqablari. Laqablari. Xo'p, Oysha onamiz kimning qizlari? Abu Bakr radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Hafsa onamizchi? Payg'ambarimiz alayhissalom ayollari. Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Ha, demak Abu Hafs Hafsaning otasi deb kim nazarda tutilyapti? Umar radhiyallohu anhu. Subhanalloh. Ana to'g'ri javob topdim. Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli? Hafsaning otasi. Hafsa onamiz payg'ambarimiz alayhissalomning ayollaridan biri. Hafsa onamiz kimning qizlari? Hafsa onamiz. Umar. Javob Umar. Umar radhiyallohu anhu. Demak, Abu Hafs kunyasi kimga tegishli? Umar radhiyallohu anhu. Javob Umar radhiyallohu anhu. Umar radhiyallohu anhu. Dadil javob bersangiz, balki javob to'g'ri bo'lib qolar. Umar radhiyallohu anhu. Javob qabul qilindi. Bu savolga ham to'g'ri javob topildi. Oxirgi savolga yetib keldik. Oxirgi savol, namozda nechta farz bor? Namozda nechta farz bor? Qul namozlar bor, bandot. Umuman, namozda, har xil namoz bo'lsa ham, umuman nechta farz bor? Umumiy. Tahoratli bo'lish kerak. Tahorat. Keyin tahoratli bo'lish kerak. Vaqtida o'qish kerak. O'z vaqtida. Endi vaqtida o'qiladi. Keyin farzlardan biri. Ana o'qiladi. Umumiy nechta bo'ladi shunda? Shunda 7 tami, 5 tami? Nish ismi yo'q ekan sizda. Nechta? 7 ta. 7 ta? Javob qolamizmi? Xo'p, oxirgi savol edi. Agar shu savolga ham to'g'ri javob topganimizda o'yinimiz g'olibiga aylanardingiz. Afsus, bu savolga to'g'ri javob topa olmadik. 12 ta. Tashqarida 6 ta, namoz ichidagi 6 ta hisoblanadi. Javobingizni qabul qildik va sizga uni topshirdik.
Xomiyimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan sizga kitob topshiramiz. Marhamat. Alloh razı olsun. Muborak bo'lsin. Kimga tabriklaymiz? Namozdan nechta farz bor? Namoz o'qish tartibini aytasiz. Yo'q. Bu tartib ma'nosida siz tartib ichidagi farzlarni aytasiz. Ha. Jami nechta farz bor? 1 sajda. Aha, to'g'ri boryapsiz. 1 sajda. Nima o'qiymiz? Salovat. Yo, uzrman. Namozni o'qiymiz. Duo. Suralar. Ha, suralar o'qiymiz. Surada o'qilishi nima bo'ladi? Sen azgina odam qayajonni o'qiyiz ketishim. O'ylang, yaxshi boryapsiz lekin. Mana ruku, sajda, takbir, ruku, sajda. Ya hozir ichidagilardan aytingiz. Yo'q. U jami nechtasi bor edi yo, biz nechtasini sanadik. Subhanalloh. Sonini ayting, taxminan nechta? 7 ta. Qo'shilaman, 7 ta. 7 ta. Qo'shilmay noto'g'ri. 10 ta. Xo'p, 7 ta, 10 ta. O'rtasini. Qaysi birini olamiz? 10 tani olamiz. 10 tani? To'g'ri olamiz. Xo'p, javobni qabul qildik. Shu joygacha yaxshigina yetib keldik. Afsus, oxirgisida biroz javobni to'g'ri topishga yanglishdik, lekin ishtirok zo'r bo'ldi. Namozda nechta farz bor? Bu oxirgi savol. Namozda 12 ta farz bor. Demak, 6 ta namozgacha. Oltita namoz ishlaydi. Subhanalloh. Ismingiz? Davlatbek. Davlatbek, men sizni o'yinimiz g'olibligingizdan tabriklayman va o'yinimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur kitobni sizga topshiramiz. Muborak bo'lsin. Namozda nechta farz bor? Namozda nechta farz bor? 12 ta. Javob qabul qilindi va nihoyat sizni o'yinimiz g'olibligingizdan tabriklashdan mamnunman. Marhamat, muborak bo'lsin. Chinondan tabriklayman. Namozda nechta farz bor? Namozda 12 ta farz bor. 6 tasi ichkarida, 6 tasi tashqarida. Subhanalloh. To'g'ri javob topib, o'yinimiz g'olibiga aylandingiz va sizga xomiyimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur sovg'ani topshiramiz. Marhamat do'stim. Muborak bo'lsin. Chinondan tabriklayman. Rahmat. 12 ta farz bor. 12 ta farz bor. Qabul qilindi. Siz to'g'ri javob topib o'yinimiz g'olibiga. Va sizga xomiyimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur kitobni sizga xomiyimiz Qamar kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan sovg'ani topshirdik. Namozda nechta farz bor? Namozda nechta farz bor? 6 ichki, 6 tashqi farz bor. Va jami nechta bo'ldi? 12 ta farz. 12 ta farz bo'ldi. Siz bu savolga ham to'g'ri javob topib o'yinimizni olib keldingiz. Marhamat. Qamar kitoblarda to'g'ri savolni sizga topshiramiz. Muborak bo'lsin. Dream House qurilish kompaniyasi bizning zamonaviy turar joylarga bo'lgan qarashimizdir. Dream House orzuingizdagi uylar. Ta'lim beruvchi va ta'lim oluvchilar uchun samarali qo'llanma. Ana endi sizga so'rovni taqdim etsak, bu o'yinda borib bittagina savol beriladi. Bilmaymizmi? Mayli. Savol bersam bo'ladi. Xo'p, savol shundan iborat. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi va payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambarlar otasi deb so'rayotganimiz qaysi payg'ambar? Payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambarga aytiladi? Bitta payg'ambar nomini aytib berasiz. Payg'ambarlar otasi Odam alayhissalom, Muhammad payg'ambar, Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambarlar nimasi? Sayyidi. Sayyidi? Sayyidi. Xo'p, payg'ambarlar otasichi? Payg'ambarlar otasi ham Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Shu javobingiz qat'iymi? Xudo xohlasa qat'iy. Xo'p, javobingizni qabul qildim. Payg'ambarlar sayyidi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam deb to'g'ri aytdingiz. Payg'ambarlar otasi degan savolga siz to'g'ri javob topa olmadingiz. Shuning uchun javob to'liq bo'lmagani uchun sizni super o'yinga yetdingiz deb ayta olmayman, lekin o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Chindan tabriklayman. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambarga aytiladi va payg'ambarlar sayyidi qaysi payg'ambar alayhissalom? Payg'ambarlar otasi.
payg'ambarlar sayyidi. Ha. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambarga aytiladi? Payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambarga aytiladi alayhissalom? İmkan taqdim etamiz. Hozir telefoningizni olasiz. Shu savolga javobni bilsa kerak shu odam deb o'ylaydigan odamingizga telefon qilib, shu savollarni aytib javob so'raymiz. Kimga telefon qilamiz? Sherzodaga. Bo'ladi, telefon qilamiz. Xo'p, hozir sinab ko'ramiz. Xonadoshlari Sherzod aka bu savolimizga to'g'ri javob topa olarmikan? Super o'yin Azon TV'da savol berishdi. Assalomu alaykum va rahmatulloh Sherzod aka. Salomatmisiz? Rahmat. Ozgina bezovta qilyapmiz endi sizni. Xo'p, super o'yinni savoli shundan iborat. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar otasi. Ha, payg'ambarlar otasi. Qaysi payg'ambar? Kim? Yunus dedingizmi? Yunus alayhissalom. Xo'p, payg'ambarlar sayyidichi? Payg'ambarlar sayyidi oldin. Demak, javob? Yuzashi? Sayyidi Muhammad. Sayyidi Muhammad? Ha, payg'ambarlar sayyidi Muhammad alayhissalom. Xo'p. Shu javobda qolasizmi? Ha. O'zgartirmaysizmi? Xo'p, payg'ambarlar otasi deganda Yunus alayhissalom dedingiz. Ha. Javob qabul qilindi. Rahmat Sherzod aka. Hozir eshitdingiz. Payg'ambarlar otasi degan savolga Yunus alayhissalom dedilar, payg'ambarlar sayyidiga Muhammad alayhissalom dedilar. Demak, payg'ambarlar sayyidi Muhammad alayhissalom degan javob to'g'ri, lekin payg'ambarlar otasi degan savolga to'g'ri javob topa olmadik. Shu bois super o'yin yana g'olibsiz qoldi. Keyingi yo'lovchiga yuzlanamiz. Inshaalloh ular g'olib bo'lishi mumkin. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar otasi. Ha. Ibrohim. Otamiz Odam alayhissalom. Payg'ambarlar otasi? Payg'ambarlar otasi. Payg'ambarlar sayyidi. Sayyidi. Payg'ambarlar sayyidi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Payg'ambarlar. Payg'ambarlar otasi Ibrohim alayhissalom. Javob Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalom sollallohu alayhi vasallam. Subhanalloh. O'yinimizning mutlaq g'olibiga aylangan ishtirokchimiz bilan tanishsak, ismingiz? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Chin dildan tabriklayman. Siz ismingizni bilamiz. Rahmat. Ana sizga hozirimiz Qamar kitoblari do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur musharraf sharif topshiramiz. Marhamat do'stim, muborak bo'lsin. Alloh muborak qilsin. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Payg'ambarlar otasi hammamizni ta'kidlaymiz, Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalom. Payg'ambarlar sayyidi? Payg'ambarlar sayyidi Muhammad sollallohu alayhi vasallam. Xo'p, javob qabul qildik. Bu taxminlar o'zini oqladi. O'yinimiz g'olibiga aylandingiz. O'yinimizning mutlaq g'olibiga mazkur marhamat, muborak bo'lsin. Chinakam tabriklaymiz. Rahmat, Alloh xayrli qilsin. Tanishib olsak. Ismim Abror. Abror. Beshinchi kurs talabasiman. Xo'p, Alloh xayrli, manfaatli ilm bersin, foydali ilm bersin. Endi esingizga shu suratga tushamiz. Ta'lim beruvchi va ta'lim oluvchilar uchun samarali qo'llanma. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni. Qadrli do'stlar, bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi va bugun yo'lovchilarga quyidagi 4 savol bilan murojaat qildik. Birinchi savol: juma namozi tartibini aytib bering. Javob: 4 rakat sunnat, 2 rakat farz, 4 rakat sunnat jami 10 rakatdan iborat. Ikkinchi savol: qaysi onamiz radhiyallohu anha 2220 ta hadis rivoyat qilganlar? Javob: Oyisha onamiz radhiyallohu anha. Uchinchi savol: Abu Hafs kunyasi qaysi sahobaga tegishli?
Javob Hazrati Umar radhiyallohu anhu. 4-chi savol. Namozda nechta farz bor? Javob 12 ta farz. 6 ta tashqarida, 6 ta ichkarida. 4 ta savolga to'g'ri javob topgan yo'lovchilarga super o'yinni taklif etdik va bu o'yinda quyidagi savol bilan murojaat qildik. Payg'ambarlar otasi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? Hamda payg'ambarlar sayyidi deb qaysi payg'ambar alayhissalomga aytiladi? To'g'ri javob payg'ambarlar otasi deb Ibrohim alayhissalomga va payg'ambarlar sayyidi deb Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga aytiladi. Bugungi o'yinimizdagi savollar shulardan iborat bo'ldi. Tayyor turing, keyingi yo'lovchi siz bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qalbimizni ham munavvar qilay. To'xtang, boshlamoqchimiz. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Bugungi dasturim. Bu yoqqa ketaveraymi? Bo'ldi, xo'p. Assalomu alaykum. Ilm izlab yo'lga chiqqan yo'lovchi ko'rsatuvi bu safar voy, boshqa hali nima dedim?